o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev mustaqil davlatlar hamdo'stligi xavfsizlik organlari va maxsus xizmatlari rahbarlari kengashining toshkentdagi yig'ilishida ishtirok etgan delegatsiyalar boshliqlarini qabul qildi prezidentimiz mehmonlarni qutlar ekan o'zbekistonda mustaqil davlatlar hamdo'stligi doirasidagi ko'p qirrali munosabatlarni jumladan zamonaviy tahdid va xatarlarga qarshi kurash borasidagi hamkorlikni kengaytirishga muhim ahamiyat qaratilayotganini ta'kidladi xavfsizlikni ta'minlash sohasidagi amaliy hamkorlikni yanada mustahkamlash mamlakatimizning hamdo'stlikda 2020 yilgi raisligining ustuvor yo'nalishlaridan biri ekani qayd etildi tashkilotga a'zo davlatlar maxsus xizmatlari o'rtasidagi yaqin hamkorlikni davom ettirish shu jumladan tezkor axborot almashish hamda terrorizm ekstremizm narkotrafik va uyushgan jinoyatchilikni bartaraf etish bo'yicha qo'shma tadbirlar o'tkazish zarurligiga alohida e'tibor qaratildi kiber jinoyatchilikka qarshi kurashda internet va boshqa axborot kommunikatsiya texnologiyalaridan zo'ravonlik va radikal qarashlarni targ'ib qilish maqsadida foydalanishga chek qo'yish borasida sa'y harakatlarni birlashtirish muhimligi ta'kidlandi mehmonlar samimiy qabul uchun o'zbekiston prezidentiga minnatdorlik bildirib o'z mamlakatlari rahbarlarining salom va eng ezgu tilaklarini yetkazdilar uchrashuvda mintaqaviy xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlashning boshqa dolzarb masalalari ham ko'rib chiqildi